Qo'y qo'zilar qatoridan xudo xohlasa boshladik. Mana akalar, ko'rasizlar, bozorga qo'y qo'zi ko'p kiradi bu Butonka mol bozoriga. Yana bir bor assalomu alaykum. Bugungi число 28 dekabr 2025 yilning yakshanba kuni, oxirgi haftasi kiradi. Bitta layk bosib, подписка bo'lib ko'ringlar, akalar, iltimos. Mana bozorga tiqilinch, katta mol kirmagan hisobi. Uchta sigir kirgan, beshta buqa kirgan, qolgan hammasi mayda mol mana. Xudo xohlasa ikkita съёмка bo'ladi mayda mollardan. Qani bo'lmasa biza boshladik. Nechi pul ekan, aka, bu? Bu 4 million diyoruz. 4 million ichdi. Mana ko'rasizlar. Tagal ha? Bozor nechi qildi, aka? Bozor har xil. Endi 33 kilo, 32. 33, 32 shunday. Nomer qo'yamizmi? Ayting. 88. 88lik. 301, 301. 309. 309 ekan. Aha. 33 76. 33 76 ha. Qayerdan bo'ladi? Shu Buxoro. Buxoroniki ekan. Mayli aka, bozoringiz bersin. Assalomu alaykum. Aka, bularni olaman. Ikkovi ham qo'chqormi? Yo'q, farqi yo'q, siz tushmaysiz. Mol tushadi, tamom. Ikkovi ham qo'chqor ekan. Mana ko'rasizlar, akalar. Nechi puldan ekan bular? Oltidan diyorman. Oltidan aytilyapti. Bozor nechi berdi? Bozor beshdan bo'ldi. Beshdan bo'ldi. Bermayapsiz. Nomer qo'yamizmi? Shart emasmi? Bu ham bu ham. Bular ham sizlardanmi? Ana bular ana. Hamyon bob shekilli ana bular mayda chuyda. Bular nechi pul ekan? 2,5dan bo'ldi. 2,5dan. Mana ko'rasizlar. Bozor nechi qildi, aka? Bozor 2 million 200. 2 million 200 ga berilmagan. Yaxshi. Nomer qo'ymaysiz bunga ham. Ya. Qo'ying nomer. Sotamiz. Ana bu arabi kimdan ekan? Assalomu alaykum. Sizdanmi, aka? Arablar sizdan ekan, mana arabamiz. Bular hammasi tuqqan a? Uchta ekan mana. Bu bolasi nima? Ikkitasi erkak, bittasi urg'och. Mana ko'rasizlar, akalar. Bittasi erkak, bittasi urg'och. Nechi puldan ekan bular? 4,5. 4,5dan. Bozor nechi qildi? Nechagacha bordi, aka? Ayting. 3 million 700, 3 million 800 ga bermagan, ha? Nomer qo'yasizmi? Shart emas, ha? Mana ko'rasizlar, akalar. Bular nechinchi qorin? Shak deydimi, qanaqa deydi? Uchinchi qorin. Aha. Mana. Bolasini отдельно sotmaysizlarmi? Yo'q, mayli. Дальше ketdik. Echkilar kimdan ekan, ha? Sizlardanmi echki? Mana uchta echki kirgan ekan. Egasi yo'qmi bularni? Olganlar 5 million 550ga. Shu buni ha? 5 million 550 ga olgan ekanlar ana. Urushadigan bu. Shunday ha, ana, boksyor ekan. Mana bu echkilar qanchadan? Bilmaysizmi? 1 million 400dan dedilar. 1 million 400 dan olgan ekanlar ana echkilar. Ko'rasizlar. Biza дальше ketdik. Assalomu alaykum. Aka, nechi pul ekan? 4,5 million. Bozor nechi qildi? 38 ga berilmagan. Nomer qo'yamizmi? Bunisi nechi? Bunisi ham olaylik. Ha, meros degani shumi? Aka, uzr. Mana. Meros ekan zoti. Nechi pulingiz buni? 2 million 700. Bozor nechi qildi buni? Buni 2 million 400. 2 million 400 ga berilmagan. Qo'ying nomer. 91lik. 91lik. 406. 406. 08 89. 08 89. Mayli aka, bozoringizni bersin. Assalomu alaykum. Aka, qo'ylar nechi puldan ekan? 3 million, 4 million. Bular bo'g'oz mana bu. Qisir ha? Hammasi shu yildagi bayram nima-ku? 3 million, 4 million. Mana shuni nechi pulga beramiz, aka? 3 millionga. 3 millionga berilmagan. Bularchi? 2 milliondan berilmagan. Nomer qo'yasizmi, aka? Shart emas, ha? Mayli. Tog'a, съём qilaymi? Shart emasmi? Zo'r ekan bu shirbozchi. Nechi pul ekan o'sha? Onavachi nechi pul? 6 million ekan onavachi. Lekin bolasi zo'r ekanda. Отдельно sotmaysiz, tog'a? Sotmay ekan. Urushadimi tagal? Mana. Nechi yosh bu? 1,5 yoshar ekan. Bunisi ham shu, ha? Nechi puldan ekan bular? 4,5 mi? Bozor nechi qildi aka? 3,8 millionga bermagan. Urushadigan anaqa o'zi. Nomer qo'yasizmi? Shart emas, ha? Mayli aka, bozoringizni bersin. Xo'sh, ketdik, mana qo'zilar bor ekan bu yerda. Assalomu alaykum. Aka, nechi puldan ekan bular? 5 million. Ikkalasi 5 million, ha? Buchi yana bu? 2,5, ikkalasi 5. Ikkalasi 5. Echkichi? 2 million echki. Bo'g'ozmi bu, yo'q? Qisir ekan. Bunisi yana bu echki? 1 million 700, bunisi ham 1 million 700. Qanchadan bermasa ana shu ikkovini aka? Qo'zchalarni. Bu nima deng, qancha qildi? Videoga Ana. tushishni foydasi yo'q. Yo'q, tushiraymi sizni ham? Sizni ham olaymi? Molni olyapman. Nechi pul savdo qilyapsiz? Ha, savdo bo'lmadimi aka ular? Ay, shuni aytib ketayin, qiziqda. 4 million bo'ldimi? Nechi pul bo'ldi? Ziyodroqmi? Ha, mayli. Yana qaytib kelamiz. Xo'p, assalomu alaykum. Aka, nechi pul ekan echki? 1 million 8. Ay, boqilgan ekan. Unisi hammi? Unisi mandan emas. Ha, buni sizdan emas, ha? Bozor nechi qildi aka? Bozor nechi qildi buni? 1 million 600. 1 million 600 qilib bermagan. O! Mana yana bitta echki bor ekan. Bu nechi pul aka? Echki nechi pul aka? 1 million 700, mana echki ko'rasizlar. Bugun so'yish kerak deydi mana shundan. Bozor nechi qildi? Nomer qo'yamiz shunga? Shart emas, ha? Qiling. Xo'sh. O'taylik, o'taylik. Assalomu alaykum. Tog'a, nechi puldan ekan? Echkilarmi? Ha, echkilar. 1 million 200 dan ekan, mana ko'rasizlar. Sarkash, ha? Bozor nechi pul berdi? 1 milliongacha bordimi? 1 milliongacha borgan. Xo'sh, mayli tog'a. Xo'sh, qancha bo'ldi? 3 millionmi? 3 millionga olingan ekan. Assalomu alaykum. Aka, shuni sen o'qisang mayli. Mana bitta ana shuni tegizib ko'ray, bu rossiya ekan. Вообще tim. Afg'on bu, afg'on. Afg'onmi? Ha, shuni uni ekan lekinda. Uni shu tandir qilishga-da. Nechi pul soldi ko'ryapsiz? 1 million 8ga berilmayapti. Bugun zo'r boqilgan ekanda, yo'q, shunaqa порода mi bu? Axta bu, axta. 18 ko'ryapti bozor akalarini. Berilmayapti. Buxoro обзор. Buxoro обзор yozib kiradi. Qo'y keyingilar. Bitta echki, bitta qo'y. Qo'y bo'g'ozmi aka? Assalomu alaykum. Qo'y bo'g'oz ekan. Nechi pul ekan qo'y? 3,5 desa beraman. 13,5 ga berasiz, ha? 3,5. 3,5 million. Ha, 3,5 million. Shuni aytaman. Bunisi boqilganmi? Yo'q, bo'g'oz. Uloq ekan bunisi mana. Bunisi nechi pul? 2 million desa beriladi. 2 million bersa beriladi, ana. 700 so'rab. Aha. Nomer qo'yasizmi aka? Qo'ying, ana shunga nomer qo'ying. Bugun yerda sotadi agar nomer. Hozir. Ana shunga qo'ying. Shunga qo'ying ketadi. Ha, qo'ying, qo'ying. 95lik. 95lik. 885. 885 89. 89. Bu ham afg'on ekan, ana. Ha, Afg'on ekan, mana bu ikkovi bir xil. Afg'onlar telefon. Mayli aka. Bozorni bersin. Xo'sh, keyingisi. Qo'chqormi aka bu? Qo'chqor nechi pul ekan? Assalomu alaykum. Qo'chqorni 4,5 deyapmiz, kelishtirib beramiz. Aha, 4,5 deyapsiz, kelishtirib berasiz. Echkimi? Echkini 2 million 200 deb turamiz. Bozor nechi qildi aka? Buni 1,5 ham qildilar. Ha. Agar 1 million 700 million 800 beramiz. 1 million 700. Buni 3 million 300 qildilar, 3,5 desa beramiz. Tagal. Aha. Nomer berasizmi aka? Nomer. 93lik. 93lik. 473 473 93 73. 93 73. Mayli, bozoringizni bersin, aka. Rahmat. Ketdik. Assalomu alaykum. Aka, savdo bo'lyaptimi? Mana qo'chqor. Nechi pul bo'lyapti? Sizlarni qo'yaman. Qo'chqor 68 mingdan. 68 mingdan. 72 mingdan. Mana ko'rasizlar, akalar. 68 mingdan taroziga. 72 mi oxiri? Ha, yaxshi. 6 million bo'lsa. 6 million ha, oyog'iga. 6 million bo'layotgan ekan ana. Aka, Kattakon. Qo'yishlar yana uchtalik bor ekan. Assalomu alaykum. Sizami, aka? Mana ko'rasizlar, uchta. Bular nar modami? Ikkitasi nar, bittasi moda. Bittasi nar, bittasi moda ekan. Mana bu onasi. Onasi nechi tish, aka? Beshta tuqqan. Beshta tuqqan ekan. Nechi pul so'rayapsiz? 12,5 million. 2,5 million. Bozor nechi berdi? 10 millionga bermadi. 10 millionga bermadi, ha? Nomer qo'yamizmi, aka? Ayting. 91lik. 91lik. 405 405 71 08. 71 08, ha? Mayli, aka, bozoringiz bersin. Keyingilari echki. Assalomu alaykum. Nechi puldan ekan echki, aka? 2 million, ha? Ular ham sizdami? Ha. 2 milliondan, короче, ana shular. 2 milliondan echkilar mana, akalar. Bozor nechi berdi? 1,5. 1,5dan bermagan. Nomer qo'yamizmi, aka? Nomer qo'yasizmi, nomer? Shart emas, ha? Bu nechi pul ekan? 2,5. 2,5, ha? Bozor nechi berdi bunga? Bozormi 1,5 million. 1,5 millionga bermagan. Zo'r ekan, qo'ycha. Mayda beta. Aka, nechi pul ekan, aka? 16. 16 ekan. Bozor nechi berdi? Nechigacha bo'ldi, aka? 1 million 400ga. Mayli, aka. Nomer qo'ymaysizmi? Shart emas. Keyingilari. Aka, nechi puldan bo'ldi? Assalomu alaykum. Ana bu nechi puldan? 4,5. 4,5, 4,5, 5 million. Oho, ana bu 5 milliondagi, lekin коробка ekanda o'zi ham. Achka. Shu yildagi bor, ha? Bozor shuni nechi qildi, aka? 4 millionga bermadi shuni, ha? Lekin zo'r ekan ana, arziydi. Nomer qo'yamiz, aka? Ayting. 91lik. 450. 450. 57. Aha. 27. 27 10, ha? Mayli, bozoringiz bersin. Aka, savdo bo'lyaptimi? Yo'q, savdo. Savdo bo'lmayapti. Nechi pul ekanmi? Oldik. Nechi pulga? 2 million 600. Ana olgan variantdan 2 million 600, ko'rasizlar. 2 million 600 ming. Zo'r. Xo'sh, keyingisi. Assalomu alaykum. Yo'qsang maylimi, akalar? Bemalol. Mana bitta tagal, bitta. Bunisi nima? Ha? Bunisi ham tagalmi yo'q? Moda bormi? Nechi puldan ekan bular? Ana unisi. 4 million 200. 4 million 200. Buchi? 3 million 800. Bozor nechi qildi? Aytingchi, qay? 3 million. 3 millionga berilmagan. Unisichi, aka? 3,5 qilib bermayapti. Ha, bular ana bu ikkita maydachachi? 2,5dan. 2,5dan. Ana buni bozor nechi qildi maydachani? 1 million 200. 1 million 200ga berilmagan. Nomer qo'yasizmi, aka? Qo'ying nomer. Mayli, bozoringiz bersin. Kanal. Buxoro Obzor. Ha, mayli, nomer aytdingmi? Ana bunga nomer qo'yamiz, qayt. Ayting bunga nomer. 91 91lik 405 405 06 70. 06 70, ha? Bu urushadiyami? Yo'q. Ha. Xalq bilan urushadi. Mayli, bozoringiz bersin. Ketdik дальше. Assalomu alaykum. Aka, bu nechi pul ekan? Ha? Nechi pul ekan bu? 3 million. 3 million. Bozor nechi berdi, aka? Bozor 2 million 300 qildi. 2 million 300. Geçchi, aka? Geç 1 million 100 yo'qmi? Ha, nechi qildi bozor uni? Bozor aka 800 qildi. 800 qildi. Buni bitta torting, shuni ko'rsataylik. Necha yoshar bu, aka? Bu 2 yoshar bo'lib pashti. 2 yoshar. Zot qanaqa? Qozoq, ha? Qozoq. Qozoq. Nechi pul aytyapsiz? Hisor, Hisor. Короче, 10 million deyapman. 10 million. Bozor nechi berdi aka? Bozor 9 ga bermadi. 9 ga berilmagan mana ko'rasiz. 19 ham. Nomer qo'yasizmi aka? Nomer qo'yasizmi? Nomer telefon. Nomer ha? Qo'ying. 93 93lik 687 683 01 79. 01 79. Qayerni moli? Buxoroni, ha? Buxoro shahar. Buxoro shahar ekan akalar. Mayli, bozoringiz bersin aka. Sog' bo'ling. Дальше ketamiz. Echki. Aka, shu echkilarni olay maylimi? Echki balechik ko'p-da. Xo'p. Nechi puldan ekan bular aka? 1,5 kam bor. 1,5dan so'ralish kam bor. Bu ham sizdanmi? Yo'q. Ikkisidan, ha? Bozor nechi qildi aka? 1,2. Zo'r ekan. Nomer qo'yasizmi? Ayting nomerni. 91lik. 91lik. 311 74 80. 311 74 80. 74 80. Mayli, bozoringiz bersin. Mayli, Xo'sh. Keyingilari Qo'chqor aka. Assalomu alaykum. Nechi puldan ekan bular? Mana ko'rasizlar. 3,5 4, ha? Bozor nechi berdi? 33. Bunisi? 29,5. 19,5 ga berilmagan. Ha, qani? Nomer qo'yasizmi? Shart emas, ha? Ketdimi? Bu nechi puldan aka? 3 million 600 ga. Modami bunisi? Moda bo'g'oz ekan. Bunisi bo'g'oz? Yo'q, ikkalasi. Ha, ikkovi ham nar. Bunisi? Qaysi kanal bu? Buxoro Abzor. Bozor nechi qildi? 2,5ga berilmagan. Mayli aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Bo'g'ozmi aka? Sirmi? Keyingisi qisir ekan. Nechi pul ekan bu? 4 million. Bozor nechi berdi? 3 million 850 da, shundaymi? Mana. Nomer qo'yasizmi? Shart emas, ha? Mayli aka. Bular nechi puldan ekan? Assalomu alaykum. 3,5. 3,5dan. Ikkovi ham takalchami? Qo'chqorcha, ha? Mana ko'rasizlar. Bozor nechi berdi? Narxi markin aka. Ay, bir nima deb keting endi. Nechi pulgacha? Jufiga, ha? Jufiga 5 million ham so'rabdilar. Nomer qo'yamizmi? Shart emas, ha? Mayli aka. Keyingisi. Assalomu alaykum. Syomka qilsa maylimi? Ha? Syomka qilsa maylimi? Bemalol. Qo'chqor ekan mana. Bu qara quloq deydimi, shundami? Qara quloq. Qo'yim nima? Bo'g'ozmi? Nechi pul ekan bu? 5,5 million so'ralish. Bozor nechi berdi aka? Ha, ana katta balo ekan ana, ko'rasizlar. Nechi pulgacha bordi? 5 ham qildi. 5 ham qildi. Nomer qo'yasizmi? Shart emas, ha? Mayli aka. Bu sizdanmi? Savdo bo'lyaptimi? Ha, nechi pul ekan bu? Agar 3,5. Bozor nechi berdi? 28, 29. Zo'r, mayli, rahmat. Ketdik. Tomonga qarab. Ichlarni olaylik. Assalomu alaykum. Aka, bu takimi? Bo'ylari bir 80 bor, 80 chiqadi menimcha. Nechi pul ekan bu? 6 ga biz kelishtiramiz. 6 million, ha? 6 million aytilishi kelishiladi deydi. Takkamisan takka ekan deydi. Nechi pul qildi bozor aka? 4,5 qildi. 4,5 millionga berilmagan. Nomer qo'yasizmi? O'zi ham buqa bo'lgan ekanda. Necha yoshar bu? 3 to'ldirdi. 3 to'ldirdi. Mayli. Assalomu alaykum. Aka, sizdami? Ana tandir bo'lib. Ko'rasizlar. Hammasi moddami yo nar modda? Nari ham modasi ham. Ha. Nechi puldan ekan bular? 1 million 200. 1 million 200 dan. Aka, pula beradi. Bozor nechi berdi? Narxi qiladi. Ha. Nechi pulgacha bordi? 1 million. 1 million. Nomer qo'yasizmi? Yo'q. Shart emas, ha? Mayli aka, bozoringiz bersin. Omadingiz. Mayli aka, bozoringizni bersin. Nechi puldan ekan bu aka? Assalomu alaykum. Ha, boyagi aytdi o'sha yerga kelgan. Keyingilari. Assalomu alaykum. Bu bolasimi aka? Nechi pul ekan? 5 million. Bozor nechi berdi? Bular ham sizdan ha? Bo'g'ozmi bu? Ha, bular nechi puldan? 4,5. 5,5. Nomer qo'yamizmi? Shart emas ha? Mayli uka, bozoringiz bersin. Ush, ketdik yana. Kimdan? Assalomu alaykum. Sen o'qisak maylimi aka? Bular boqilgan ha? Yo, bo'g'ozmi? Kerak emasmi? Ha, kerak emas ekan. Bularchi aka? Bular. Syom qilsak maylimi? Sotdingizmi? Nechi pulga ketdi? Ha, nechi puldan kilosi? 105. 105 ekan o'sha qo'ylar. Uy. Assalomu alaykum. Aka, arashan bular? Avg'o. Nechi puldan ekan? Nechi puldan ekan? 5 million 700 ga 5 million 200. Bunisi aka? 4 million. 4 million barra ekan. Qo'chqor. Buni bozor nechi qildi aka? Ikkovini 9 ga berilmagan. Zo'r, gap yo'q. Nomer qo'yasizmi? Qo'ying nomer. Shart emas ekan. Savdo bo'lyapti akalar. Tez keling beray. Badani zo'r ekan lekinda. Mana ko'rasizlar akalar. Zo'r zo'r ekan ha. Boqqan ekansiz. Qisirma akamiz. 1 milliondan savdo bo'ldimi bu? 1 millionga ana maydachasi bo'lib. Ha. 1 millionda maydachasi savdo bo'lyapti ekan. Uy. Tagalchi nechi pul ekan aka? Assalomu alaykum. 2 millionga berasiz ha? 2 millionga berar ekanlar. Mana nomer qo'yasizmi bunga? Shart emas ha? Shu yildagi baracha ha? Shu yildagi bara. Shunday. Mayli aka. Qani qoraquloq? Mana qoraquloq ekan. Bu bo'g'ozmi aka? Bo'g'oz. Bo'g'oz ekan. Bunisichi? Tagal qo'chqor. Qo'chqor. Nechi pul ekan bu? Bu 3 bo'lsa beraman. Bunisi 5,5 bo'lsa beraman. Bunisi 3, 5,5 ga berasiz ha? Bozor nechi qildi aka? Bozor 53 buni so'rayaptilar, 28 ming. Tushunarli. Nomer qo'yamizmi? Ayting. 99lik 99lik 421 421 55 55 87. 87. Mayli aka, bozoringizni bersin.